Kuzning jazirama havo harorati yuqori ko'rsatkichda bo'lmoqda. Tabiiyki, bu vaqtda oziq-ovqat mahsulotlarini to'g'ri saqlamaslik ularni tez aynib qolishiga sabab bo'ladi. Shu bois o'tkir yuqumli ichak kasalliklari va boshqa mavsumga nisbatan aynan yoz paytida yuqori ko'rsatkichda ro'yxatga olinishi mumkin. Yozgi ta'til vaqtida bolalar ham, yoshi kattalar ham tabiat qo'yniga oshiqadi. Vaqtimizni dam olishga ko'proq sarflaymiz. Bu holatda har bir inson o'zini yuqumli kasalliklardan, oftob urishi va issiq haroratdan saqlash qoidalariga rioya qilishi kerak. Oromgohlarda oziq-ovqat mahsulotlarini saqlash, ochiq suv havzalari nazoratga olinishi lozim. Issiq havoda inson muzdek suv ichishga harakat qiladi. Bu tomoq og'rishi va o'tkir yuqumli ichak kasalliklariga olib kelishi mumkin. Salatlar, kremli mahsulotlar, mayonezli salatlar va ho'l mevalarni to'g'ri saqlanmagan holda iste'mol qilish ham o'tkir yuqumli ichak kasalliklariga olib keladi. Uyda ovqat tayyorlashda ozodalikka rioya qilish ham katta ahamiyatga ega. Mahsulotlarni tozalashdan oldin va har bir alohida jarayondan keyin qo'lni albatta tozalab yuvish kerak. Shundan mikroblar, xom mahsulotlar va yarim fabrikatlardan tayyor mahsulotlarga o'tmaydi. Xom va pishgan mahsulot uchun alohida pichoq va taxtacha tutish, oldindan tayyorlab qo'yilgan ovqatni sovuqda, muzlatgichda saqlash juda muhim. Ushbu qoidalarga rioya qilsangiz, o'zingizni ichak kasalliklaridan himoya qilgan bo'lasiz. Kasallikning birinchi alomatlari paydo bo'lishi bilanoq bemorni shifokorga murojaat etishi juda muhim. Bu bemorning o'zi uchun ham foydalidir. Chunki kasalxonada unga nisbatan to'g'ri davo qilinadi. Har qanday ichak kasalligiga uchragan bemorga kasalxonada vrach nazoratida ma'lum shart-sharoitlarga rioya etgan holda parhez va qat'iy rejim asosida davo qilinsa, u sog'ayib ketadi. Bemor kasalxonaga o'tkazilganda u bilan uyda, yotoqxonada yoki ishda muloqotda bo'ladigan kishilarga kasallik yuqishini oldini oladi. Afsuski, ayrim bemorlar vrach ruxsatisiz uyda davolanadi. Bu ko'pincha og'ir oqibatlarga olib keladi. Bunday hollarda kasallik cho'zilib ketadi. To'g'ri va o'z vaqtida davo qilinmagan bemor tashqaridan qaraganda sog'lom ko'rinsa-da, uzoq vaqtgacha infeksiya manbai bo'lib qoladi va atrofdagilar uchun xavfli hisoblanadi. Shuning uchun kasallikning birinchi alomatlari paydo bo'lishi bilan poliklinikaga borish juda muhim. Har doim, ayniqsa ovqatlanishdan oldin qo'llaringizni sovunlab yuving. Meva va sabzavotlarni toza ichimlik suvida, imkon bo'lsa qaynagan suvda yuvib iste'mol qilish lozim. Ochiq suv havzalaridan suv ichmang. Faqat qaynatilgan suv iching. Mumkin bo'lmagan joylarda aslo cho'milmang. Oziq-ovqat mahsulotlarini tayyorlash, saqlash va ularni tashish hamda tarqatishda sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qiling. Non va boshqa oziq-ovqat mahsulotlarini polietilen xaltachalar va usti berk idishlarda saqlang. Idish-tovoqlarni yuvuvchi vositalar bilan uyushgan jamoalarda qo'shimcha xlorli aralashma bilan birgalikda yuving. Pashshalarning ko'payib ketishiga yo'l qo'ymang. Hududlar, ovqatlanish obyektlari hamda umumiy foydalanish joylarining tozaligi va sanitariya holatini saqlab turing. Tez buziluvchi oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilayotganingizda uning sifati va yaroqlilik muddatiga e'tibor qarating. O'zingiz va farzandlaringiz tirnoqlarini o'z vaqtida olib, qo'llarini doimo toza tutishga o'rgating. Chiqindi tashlash joylarini tez-tez dezinfeksiya vositalari bilan zararsizlantirib turing. O'zingiz va yaqinlaringiz salomatligiga befarq bo'lmang. Salomat bo'ling.